Hamma ge salom do'stlar. Sizlar bilan men Brawl XMaxman bo'ldi. Bugungi reklamamizda albatta Minecraft Uzbom degan akamizning kanalini albatta 150 tagacha chiqarsangiz men sizlardan xursand bo'lardim. Minecraft Uzbom degan kanalda har bir Minecraftga oid va Clash of Clans, Minecraft Brawl Stars, PUBG degan juda ham qiziqarli o'yinlar chiqadi. Albatta bu akamning kanalini 100 ta qilsanglar, keyin 150 taga chiqarsanglar mana zo'r kontent bo'ladi bolalar. Albatta 100 ta qo'yamiz kanallarga podpisatsiya bo'lsamiz va seni yoqib qolsa yangi chiqarib o'tgan videolardan xabardor bo'lib turasizlar bolalar. Juda ham qiziq o'yin. Agar shuni 150 taga Xudo xolisa 2 haftada 150 3 haftada 150 taga chiqarsak, 2 hafta 3 hafta oralig'ida men sizlardan zo'r kontent kutib qolinglar mendan bolalar. Bo'lmasam hammaga xayr, Minecraft uzun bilan birga qoling. Hammaga xayr.